MyShop telebozorining sizlar uchun jamlagan yuksak kompaniyalardan biri Osiyo Batareya o'z mahsulotlarini ajoyib sovg'alar bilan iste'molchilariga taqdim qilmoqda. Sovg'alar haqida ma'lumot berishdan avval sovg'alarni yutib olishingizga sabab bo'luvchi mahsulotlar sifatiga e'tiboringizni qaratamiz. Masalan, turli aboy va kafellarni o'rnini bosib, hatto marmar qiyofasini ham beruvchi 300 dan ortiq dekorativ panellar 4 faslning turli injiqliklariga xotirjam bardosh bera oladi. Issiq va sovuqqa, shuningdek namgarchilikka ham birdek chidamli mahsulotni siz oshxonangiz, yuvinish xonangiz, xol, hatto uyingizni barcha xonalariga va tashqi devorlariga ham har qanday uslubdagilarini hozirgi barakali shamba dasturida maxsus chegirmalar bilan xarid qilishingiz mumkin. Osiyo Batareya kompaniyasida assortiment soni faqat dekorativ panellar bilan cheklanmagan. Yangi qurilish boshlaganlar uchun eng kerakli mahsulotlardan biri shovqin o'tkazmaydigan kanalizatsiya, issiq va sovuq suv quvurlari hamda fittinglar sifati a'loligi va hamyonbobligi sababli qator MDH mamlakatlarida talabgir mahsulot hisoblanadi. Tabiiyki, tovardagi sifat mazasini tushungan iste'molchilar Aziaplus mahsulotlarini bizni barakali shamba bozorimizdan ham xarid qiladilar. Shu o'rinda lombosiz ham o'rnatish mumkin bo'lgan qishning sovug'ini, yozning jaziramasini o'tkazmaydigan, hatto tabiat shovqinini ham uyning ichiga kirgazmaydigan Aziaplus Profnastil tom qoplamalariga buyurtmalar kundan-kun ortib bormoqda. Talab bo'lmasa taklif ham o'smaydi deganlaridek, Osiyo Batareya kompaniyasi bilan hamkorlik qilib, mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanuvchi mijozlari ham ko'paymoqda. Farg'onada Aziaplus mahsulotlariga eskidan yaxshi. Anchadan beri shu mahsulot sotib kelamiz. Sifatda ham yo'qi a'lo. Aziaplusning o'zi assortimenti ko'p, shuning uchun hammasidan odamlar olib, klientlar hammasi mamnun. Turbalar bizda ko'proq sotiladi. Yaxshi, a'lo sifatli. 8 minglardan oshiqroq yil davomida qildim. Sizlar ham qilinglar, Osiyo Batareyani tanlanglar. 2020 yilga 8 milliardli avion mahsulot oldim. Zavod tomonidan 2020 yilga Gentleman mashina sovg'a qilishdi. Osiyo Batareya 2021 yilda birlashdilar. Sizlar ham sazovor bo'ling shu mashinalarga. Ana shunday mijozlari uchun kompaniya qimmatli sovg'alar hozirlagan. Ular Malibu, Gentra, Nexia, Spark avtomobillaridan bir nechtasi va 40 million, 50 million, 60 million so'mlik voucherlardir. G'oliblar qatorida bo'lishni istasangiz, hoziroq kompaniya bilan shartnoma tuzing va daromadli savdoni amalga oshiruvchi tadbirkorga aylanib, o'z avtomobilingizga ega bo'ling.